Bolaga pampers ishlatyapsizmi? Bir narsaga juda ham e'tiborli bo'ling. Quyidagi rasmdagi holat aynan pamperslarni noto'g'ri ishlatish oqibatida kelib chiqqan. Bolalarning terisi juda ham nozik va ta'sirchan bo'ladi. Bolani ichi keldimi, tezda bolani terisini toza suvda yuvib, quritib, keyin boshqa pampers ishlatish tavsiya qilinadi. Vlajnilardan foydalanish yaramaydi. Agar bolani terisida shunaqa qizarish, yallig'lanish belgilarini sezadigan bo'lsangiz, shu zahoti vaqtincha taglik ishlatishni to'xtatib turish tavsiya qilinadi. Sababi bolani terisiga qancha havo tegadigan bo'lsa, qancha bolani terisi quruq turadigan bo'lsa, tuzalish jarayoni shuncha tezroq bo'ladi. Furatsilinli yoki romashkali eritmalardan foydalanib turish mumkin. Kuniga 2 martagacha, 3 martagacha foydalangandan keyin quritib, maxsus aptechniy pritsepkalardan foydalanish tavsiya qilinadi. Ba'zida terini holatiga qarab, teri hujayralarini tezroq yangilanishiga yordam beruvchi dekspantinol saqlovchi kremlardan ham foydalanish mumkin. Agar bolani holati juda ham jiddiy bo'ladigan bo'lsa, yallig'lanish jarayoni juda ham kuchli, terisi suvlanib qolib, bola bezovta bo'layotgan bo'lsa, shifokorga murojaat qilish kerak.